Bunday klinikalarda hech qachon yotib ko'rmagan edik. Men Zulfiya Hakimova, Bag'at rayon, Mirishkor qishlog'ida yashayman. Kelib yotibmiz, yaxshi dam oldik, yaxshi nelarini, taassurotlarni, nelarni bildik. Sezdingizmi ta'sirlarni, toklaringizni, ukollaringizni vaqtida qildilarmi? Hammasini ajoyib qilib nelar, qizlar лечения larni qildilar. Rozimisiz klinikamizdan? Довольный misiz? Ming rahmat, rozimiz. Yana kelamiz deb niyat qilib turibmiz, xudo xohlasa. Bunday klinikalarda hech qachon yotib ko'rmagan edik. Ovqatlarına da gap yo'q, yotoq turog'ina da gap yo'q. Sizdan hech kim лишний pul so'ramadimi? Toklarına, ovqatlarına, gullik Yo'q, to'lovina. yo'q. Ming rahmat. Shu путёвка ni 100 ming so'm oldingiz. Ha, Dori darmoningizni oldingiz. Pulingizni bo'ldi. qanday narsaga pul to'la deb aytmadi Hamma axir. narsalari, fizioterapiyalar, parafinlar, hammasi mut ekan. Dim yaxshi dam oldik. Og'riqlarimiz rasman pasaldi. Yana 3 oydan keyin kelamiz degan umiddamiz. Boshqalar ham kelsa tavsiya etasizmi? Tavsiya qilaman, xudo xohlasa. Doktorlarning hammasına rahmat.